Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Saadetin sebepleri edip namlengen derslerimizin nabattekisi 14. sebep. 14. sebep seni üyeni sığdırsın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler, odamlarning aziyatlariga chidab, ularga aralashib yurishlik, ularni aziyatlariga chidamasdan ajralib yurishlikdan ko'ra yaxshiroq. Ya'ni musulmon odam jamoatchi odam bo'ladi. Jamiyatni ichida yuradi, jamiyatga foydasi tegadi. Chunki dinimiz mana shu narsaga buyuradi. Ammo ayrim holatlarda ana shu odamlardan ozgina uzoq bo'lishlik kerak bo'ladi. Bu uzoq bo'lishlik uzlat deyiladi. Ya'ni shar'iy uzlat bor. Shariat ruxsat bergan uzlat bor. Sunnatga muvofiq bo'lgan uzlat bor. Bu shunaqa uzlatki, u seni yomonlikdan va mana shu yomonlik ahllaridan uzoq qiladi. Seni bekorchilardan, sassavatovozlardan uzoq qiladi. Bu shar'iy uzlat seni fikringni joyiga keltiradi. Shar'iy uzlatda bo'lsang, aql hushing o'zingda bo'ladi, xotiring jam bo'ladi, gunohlardan tiyilasan. Mana boshida aytdik, musulmon odam alohida bir ajrab chiqib olmaydi bir chekaga. Jamiyatni ichida yurishligi kerak, jamiyatni to'laqonli a'zosi bo'ladi. Jamiyatni to'laqonli a'zosi bo'lganda ham eng zo'r a'zosi bo'ladi. Hamma ishda peshqadam bo'ladi, odamlarga ibrat bo'ladi. Ammo ba'zi o'rinlarda uyingda o'tirganing yaxshi bo'ladi. Sen mana shu uzlatda o'tiradigan bo'lsang, zehning hikmat durdonalar bilan ziynatlanadi, ko'zing ma'rifat bog'ida yaraydi. Uyingda o'tirsang, kitob o'qishga fursat bo'ladi, mavizat tinglashga, o'zingni ustingda ishlashga imkon bo'ladi. Bitta sharti bilan, agar telefon o'ynab o'tirmasang. O'zi hozir hamma shariy uzlatmas, shu johili uzlatdi-da, hamma o'zini uzlatdi-da. Ko'chada ketyapsa ham, mana shu avtobusda ketyapsa ham telefonga qarab o'tirgan, yurib ketyapsa ham shu ostonovkada tursa ham telefonga qarab turadi. Uzlat mana shu ham. Lekin bu shariy uzlatmas, birodarlar. Shuning uchun seni yaxshilikdan, itoatdan to'sadigan ishlardan qochishliging sen uchun qimmatli davo dori bo'ladi. Mana shu qalb tabiblari, psixologlar mana shu narsani tajribadan o'tkazishgan va katta bir yutuqlarga erishgan. Bugungi mavzuimiz uying sig'dirsin. Uyda o'tira olmaydigan odamlar bor. Bekar bo'lsa ham ko'chaga chiqib ketish kerak. Bekar bo'lsa ham uyda o'tirmaslik kerak. Bozorlarda yuradi. Subhanalloh, bozorda yuradi-ya. Shaytonni masjidimi deb bozor? Hozir qo'linglar ko'taringlar desam chiqadi 5-10 ta odam shu mintadan. Bozorda yursa yayraydi, uni ko'radi, buni ko'radi. O'zi hech narsa olmaydi, ishi yo'q. Prosta aylanib yuradi. Birodarim, agar sen ko'chaga chiqishing juda ham zarur bo'lsa, odamlarga aralashmasang iloji bo'lmasa, ishing bo'lsa chiq. Ammo juda ham zarur bo'lmasa, zarurat bo'lmaydigan bo'lsa, uyingda o'tir. Shunda bilasanmi? Senga nimalar bor? Birinchidan, g'ibatdan salomat bo'lasan. Chunki yo sen g'ibat qilasan odamlar bilan tursang, yo yoningdagilar g'ibat qiladi, sen unga guvoh bo'lasan. G'ibat qanaqa gunoh ekanligini hammamiz yaxshi bilamiz. To'g'rimi? Majlislarning ziynati g'ibat bo'lib qolgan. G'ibat bo'lmasa majlisga ham o'xshamaydi. Ikkinchidan, uyingda o'tirsang riyodan salomat bo'lasan. Sen ko'chaga chiqib yurarkansan, senga yoqqan odam bor, yoqmagan odam bor, haliqlar bilan o'tirasan. Haligi senga yoqmagan odamlarga qarab, xuddi unga bir senga yoqayotganda kulib qaraysan. Ular ham seni ko'rganda g'ash keladi, yo'q bo'lmasa ular ham kulib qaraydi. Xullas, ikkiyuzlamachilik. Til yog'lamalik. Ko'rgani ko'zing yo'q. Lekin kelganda aka bo'lmasa sog'intirib yubordingiz desan, yolg'onda bu. Ketgandan keyin xudo shukr ketdi ya. Uyingda o'tirsang shu balodan omon desan. Agar shunga o'xshagan odamlar atrofingda ko'payib ketadigan bo'lsa, ko'chaga chiqsang shunaqa odamga duch keladigan bo'lsang, uyingda o'tir. Uchinchidan, axloqi buzuq odamga ro'bora kelib qolsang, uni ozoridan omon desan. So'kinadi, bir gunoh ma'siyat ish qiladi, ko'rasan tabing xir bo'ladi. To'rtinchidan, tarafkashlik balosidan omon desan. Nima degani bu? Odamlarni ichida turar ekansan, odamlar bir narsani ustida tolashadi. Ono yaxshi, mono yomon.
ona oq ma qora mana haq mana nohaq mana aqidasi to'g'ri mana aqidasi noto'g'ri shunda sen o'tirib ikkala tarafdan bittasida bo'lishing kerak senga kerak emas bo'lmasa bu masalaga kirishlik tortishlik ammo o'tirganda to'g'ri mashina aytib qo'ying deydi gapirib turib yo'q desiz ko'na bo'lib qoladi ha desiz gapi noto'g'ri tushunarli birodarlar uyimizda o'tiraylik agar zarur ishimiz bo'lmasa saodatning sabablaridan bittasi shu beshinchidan odamlarni hasad ginalaridan omon bo'lasan ko'chaga kamroq chiq fazilatlaringni ko'z qilaverma odamlardan uzoq bo'l salomat bo'lasan oltinchidan sen odamlardan ta'ma qilmaysan odamlar ham sendan ta'ma qilmaydi ta'ma nima edi haq nima edi haq bu sen olishlikka haqdor bo'lgan narsa ta'ma olishlikka haqqing yo'q lekin umid qilib turibsan yettinchidan johil tentak beadab odamlar bor ana shularni qilig'larini ko'rgan paytingda asabing buzilmaydi ishing bo'lmasa mashina minib chiqmasang ko'chaga nerving o'lmaydi chunki hozirgi yangi bir shopirlarni yangi avlodni mashina minishiga qarab turib eski shopirlar eski avlod asabing o'lmay iloji yo'q to'g'rimi o'shuning uchun uyingda o'tir benzin ekonom bo'ladi ekologiya ekonom bo'ladi nima kerak bor maza bemaza ko'chada yurishda xullas juda ham zarur emasmi uyingda o'tir uying sig'dirsin saodatning sabablaridan yana bittasi uying seni sig'dirsin bekarchilikdan bema'nigarchilikdan uzoq bo'lish haqida o'ylan Allohdan qo'rqish bilan doim uni zikri bilan doim unga duo qilish bilan ovora bo'l endi odamlarga aralashishlik qachon to'g'ri bo'ladi hammamizga ma'lum qachon odamlarni orasida aralashib yurishlik maqtovli bo'ladi namozga chiqsang masjidga borsang ilm majlislarda yig'ilsang savobli amallar bilan mashg'ul bo'lsang jamiyatga foydang tegsa amri ma'ruf nahiy munkar bo'ladigan bo'lsa bu aralashishliging yaxshi aralashishlik deyiladi yana bekorchi yig'ilishlardan bema'ni to'plashlardan ham birodar uzoq bo'l maqtanadi bir haftada 4 oshim bor deydi eng kamida 3 oshi borlar qo'l ko'tarib qo'yamiz uyatasizlar-a bora aytingchi nechtasi zaril shuni maqtanadi 4 oshga boraman deydi mahalla jo'ralar qarindoshlar kollegalar bozordagilar o'zimni bo'ydoq jo'ralarim endi nima qilay endi biri qosh biri ko'z biriga bormasa ikkinchisiga bormasang xafa bo'ladida birini qoldirib biriga borsang o'pkalaydida yana hammasida to'kis dasturxon yeyish ish uchuncha endi birodar sen semirmay meni qo'yim semirsinmi savolda shu odamga mana shu majlislarga borishlik senga judayam zarilmi judayam zarilmi o'sha jo'ralar bilan qo'shnilar bilan jumada ko'rishsa ham bo'ladimi a endi shu odamga savolda bir haftada nechta bir diniy ta'lim oladigan darsxonaga borasan haftasiga necha marta sport bilan shug'ullanasan mana bu foydali aralashish edi yo'q unaqa narsa yo'q chunki biz aytayotgan ilm majlisi bilan sport bilan shug'ullanishlik havoyi nafsiga yoqmaydida doim ulpatchilikda qanaqa odam deb qo'yadi bunaqa odamni chiroyli termini boru qanaqa shinavanda ha bilasiz ekana u shinavanda odamda de mana shu deydi to'rttasi bo'lsa ham 600 gram qilib bo'lsa ham osh yeyishadi deydi shinavanda odamlar deydi voy tarifni qarang shinavanda bo'lging kelib ketadi hali gapni eshitib turib birodar bunaqa yig'inlardan qoch xatolaring uchun yig'la tilingni tiy uying seni sig'dirsin ha uyda o'tirish ham oson emas buchi haligi ish yo'qligidan pul yo'qligidan siqilganidan o'tirish emas ko'chadagi ishini qilib hayoti uchun kerak bo'lgan maishati uchun kerak bo'lgan hamma ishni qilib qo'yib bekorchi vaqtni ko'chada o'tkazmaslik haqida gapiryapmiz endi hamma yo'g'ing o'rnida bo'lib turib bekorchi vaqtda ko'chada yurmay uyda o'tirishlik ham oson emas kimga oson emas bilasizmi uyda o'tirish kimga oson emas ana shu maza bemaza o'tirishlarga o'rganib qolganlarga shinavandalarga
qalbi mana shu lag'u behuda so'zlarga o'rganib qolgan odamga uyda o'tira olmaydi. Bir hoja akamiz aytib bergan edi, bu keyingi darslarda aytishim kerak edi, aytib qo'yaman. 70 dan o'tgan yoshi deydi. Ko'chada do'kona borib shu hoja akamizni o'tirsak, o'tiradi deydi kelib peshingacha. Peshinga 10 minut qolganda sekin turadi, yo'qolib qoladi deydi. Biz namozni o'qib qaytib kelsak, turgan bo'ladi deydi. 70 dan o'tgan odam. Chinamanda-da uyda o'tira olmaydi. Ko'chada gaplashib o'tirgani toqati bor, lekin namozga ozodiyan paytda 5 minut yo'qolib qoladi burun deydi. Namoz o'qib chiqsa o'tirgan bo'ladi deydi. Shunaqa ulfatlardan qochishlik kerak. Bir kishi do'stiga aytayapti. Qanday qilib uyda o'tirasan? Qanday yolg'izlikka chidaysan? Qanday yolg'izlikka chidaysan? Desa do'sti javob beryapti. Diqqat qilinglar. Yoshligimda bundan ham qiyin narsaga sabr qila olardim. Nima edi u? Odamlar orasida o'tirardim, gapirmay sukut saqlardim. Bormi? Mana shu jim o'tirishlik ham, kam gapirishlik ham Alloh taoloni bergan bir tabiatida. Kimdir tabiatan sergap bo'ladi. Tinmay gapirib turadi. Endi kimdir tabiatan kam gap bo'ladi, jim o'tiradi. Osh o'tib ketadi, dars o'tib ketadi, indamay o'tiradi. Endi sergap odamni jim o'tirishi bilan kam gap odamni jim o'tirishida ajr bir xil bo'ladimi? Bir xil bo'lmaydi-da. Endi sizga Alloh qanaqa tabiat berdi, birodar? Jim o'tirishligingizni ajri shunga yarasha bo'ladi. Ibn Sirin aytadi: "Al-uzlatu ibadatun." Uzlat ibodatdir. Yolg'iz o'tirish zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmasdan, savobli ishlarga bo'lmasa uyda o'tirib, uzlatda o'tirgan odam ibodat qilayotgan bo'ladi. Oriflardan biri aytadiki, hikmat 10 qismdan iborat. Hikmat 10 qismdan iborat. 9tasi sukutda, bittasi uzlatda. Tushunarlimi? Salomatlik, hikmat, ilm, ma'rifat 10 ta narsada. 9tasi jim o'tirishda, bittasi uzlatda. Yomonlar bilan birga bo'lish, ularga aralashib qolish, bu o'zingni o'zing qatl qilish degani. Ularga qo'shilish, bunaqa odamlarga qo'shilish naq xatarni o'zi. Xotirjamliging bilan nafsingni behalovat qilishini naqd o'zi. Agar mishmishchilar, fitna tarqatib yuradiganlar bilan birga bo'lib qoladigan bo'lsang, ajaling yetmasdan turib 7 kun burun o'lasan. Astagfirullah. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Agar ular sizlarning orangizlarda chiqqanida ham sizlarga ortiqcha ziyon bo'lgan bo'lar edi. O'sha majlisga borishingdan senga foyda yo'qmi? Na dining, na oxiratingga bormay qo'yaver. Odamlarning orasida bo'lish uchun, ularga yoqish uchun tabiatingga teskari bo'lgan, o'zingga yoqmaydigan ishlarni qilib, boshqalarni rozi qilganingdan ko'ra uyingda o'tirganing yaxshi. Ma'qulmi? Yolg'iz qolmasang, birodar, hech qachon o'zingning fikringni eshitmaysan, o'zingning ovozingni eshitmaysan. Al-wihdatu khayrun min rafiqi su. Yomon ulfatdan ko'ra yolg'iz o'tirishlik afzal bo'ladi. Yomon ulfatga qo'shilgandan ko'ra yolg'iz o'tirishlik afzal bo'ladi. Xullas, birodar, sendan yagona talabimiz shuki, ishingni qarab qil, qadamingni o'ylab bos. Agar yaxshilik bo'lmasa ko'chaga chiqishing, uyingda o'tir. Ammo qilmoqchi bo'lgan ishing savobli bo'lsa, xayrli bo'lsa, bu boshqa narsa, unda odamlarga aralashaver. Shunday qilsang, qalbing o'zingga qaytadi, vaqting isrof bo'lmaydi, umring zoya ketmaydi. Shunday qilsang, tiling g'ibatga, qalbing istirobga kirmaydi. Quloqlaring bema'ni gapga to'lmaydi, qalbing yomon gumonlar bilan band bo'lmaydi. Kim bularni sinab ko'rsa, biladi haqiqatligini. O'zini xom xayollar otiga mindirganlar bor. Bekorchilikda o'zlariga hunar qilib olgan odamlar, o'tirib odamlarni muhokama qilishni kasb qilganlar bor. Bunaqalar bilan xayrlashib qo'yaver. Bunaqalar yomon suhbatdosh deyiladi. Payg'ambarimizni bilasizlarmi? Yaxshi hamsuhbat bilan yomon hamsuhbatni nimaga o'xshatganlar? Yaxshi hamsuhbat xuddi mushki ambar atir sotib yuradigan attorga o'xshaydi deydilar. Ko'tarib o'tib ketayotganda bir odam sotib olib foydalanadi, bir odam sotib olmasa ham hididan foydalanadi. U maza qilasiz. Yaxshi hamsuhbat mana shu mushk sotadigan odamga o'xshaydi. Endi yomon ham suhbatchi. Temirchini bosxonaga
dam uğradığın adam yok şeydi. Aldığı kesin, ya kimini küdürdü, ya kimini küdürmese bunun gibi tutunda sastığı teyirdi. Bunlar buradalar nafsını, hoşunu isteyirler ki mükkestek etken paskaç kimseler burada. Buna kadar Allah'ın sözünü aysız eşitmeydi. Koy deydi, koy deydi. Bunlar gibi Allah'ını esletsin, kıyamatı esletsin, sevap günahı yapırsın, hazır yoladı, maskara yoladı. Allah da Allah'ın ne deydi buna kadar hakkında? Estağfirullah. فَلَا تَقْعُدُوا مَعْهُمْ وَلَا تَقْعُدُوا مَعْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ اِنَّكُمْ اِذَا مِثْلُهُمْ Bunaki adamlarla birge oturmayalar. Ta başka gap götme günleri çe, onda kimselerle birge oturmayalar. Madem ki şuna nacıya gapti gapırsan birge oturmuşlar mı? Demek sizler hem şek şüphesiz onların özüsüz. Yani günahta bir kılsız. Hulasa, birader, üyünün seni sığdırsın. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته